Bismillahirrahmanirrahim. Aldı bilen alemlerinin Rabbi Allah subhanahu ve ta'alaga çeksiz hamdu sana ve suyumluk Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge en güzel durut salamlarımızı yollagan ekan. Qadirli qeyrindaşlar, Tarixqa Nazar programımızın 6. sanını anlaşanlarını qızgın qarşı alamiz. Biz bu programımızda Şarkı Türkistan'ın milli azatlık rehberlerinden merhum Muhammed Emin Buğra'nın Şarkı Türkistan Tarihi namlı kitabını diqqatinglarga sunuvatimiz. Biz o'tgan sondagi programımızda kitapның 2. bölüm Umumi Türk tarixinin bir xulası degan bobdan başlap Türk tarixinin başlanışı şundaqla Türklerning madan davridagi madaniyati qatorliq boblarni sunup kep to'xtagan yerimiz 3. fasl Türklerning umumiy kuch davri degan bobga kep to'xtagan edik. İnşallah bugünkü sanımızda muşu yerden başlap huzuruna sunumuz. Mikrofon aldıda qeyrindaşanlar Abdullah Yalqun. 3. fasl Türklerinin umumi kuch davri. Qadimki zamanlardaki Türk ana yurtining avat, bayaşat vaziyeti yuqorida bayon qilindi. Bir yurtning tuproqining munbat, suyining mo'l va havosining go'zal bo'lishi qatorliq omillari xalqning madaniyat jihatda tez yuksalishi, nupusning sur'at bilan ko'payishi uchun muhim asos bo'ladiganligi hammaga ayon. Mana bu sabablar bilan Türk ana yurtida qadimki Türk nupusi nihoyat ko'p bo'lib, yurt shaharlar gullab yashnab ketgan edi. Yana bir tarafdan yomg'ir yashin oz yig'ib, suv manbalari oz qolgan. Tangri tağları ve Qarang'u tağlarının asildeki muzları erib tugab, onun tarmaq iqilleri qurib ketgan. Yana bir tarafdan ichki daryolar ve ko'llarmi qurishga boshlagan, natijada yuzlarcha daryo qurib ketib, qurg'oqchilik ofati boshlagan. Nupusning haddidan ortiq ko'payishi va qurg'oqchilik ofatlari xalqning tirikchiligini qiyin ahvolga tushirib qo'ygan. Shuning bilan har qaysi qabilalar o'z hayotlarini saqlab qolish uchun başqa birining ustiga tajovuz qilib va mag'lub bo'lgan tarafni haydab chiqarib, yer suvlarini ishg'ol qilishdek ichki urush har tarafni qoplagan. Shuning bilan bir qism xalq o'z yerini tashlab taraf-tarafga ko'chib ketishga majbur bo'lgan. O'z yerlarini tashlab chiqib ketgan ko'chmanlar asta-asta dunyoning har qaysi taraflariga tarilib, o'z hayotlariga munosib bir yer tepishga boshladi. Tarixchilar bu dastlabki ko'ch davrining hozirgi kundan taxminan 9000 yil burun yuz berganligini birdak e'tirof qilmoqda. Bu ko'chishlardan bir qismi xuddi oldini to'sqili bo'lmaydigan kelkundak qahri g'azibi bilan ilgirlab, borg'anli yerdagi xalqlarni yo'qotish, haydab chiqarish yoki o'zlariga bo'ysundirishdan iborat edi. Ba'zilari bo'lsa qumga singib ketgandek sezdirmasdan amalga oshdi. Bular bargan yerdeki xalqlarga madaniyat va insoniy axloq o'rgatib, hokimiyat beshidagilarga bo'ysunib, hamkorlashib yashab, o'z hayotlarini ta'minladi. Bu ko'chishlar bir asrda yuz bergan emas, balki milodiydan burungi 7-8 ming yil ilgaridan boshlab, milodiy 4-asrdagi Siyampi ko'chishiga qadar davom qilgan. Undan keyin Ko'ktürk, Uyg'ur, O'g'uz, Seljuk, Xitoy ve Moğol köçüşleri tarix o'qigan hamma kishiga ma'lumdir. Bu umumiy ko'chishning Türk ana yurtidan dunyoning 4 tarafiga ketgan yo'llari, boshlanish nuqtasi va berib to'xtagan joyi birinchi xaritada ko'rsatildi. Tövende yolg'iz Sharqi Turkistondan chiqqan qafila, ya'ni karvon to'g'risida bir oz to'xtalib o'tamiz. Turpan o'lkasidan yo'lga chiqqan ko'chmanlar karvonining bir tarmog'i to'g'ri sharqqa qarab mengib, o'ttiri Chin, ya'ni Seriq daryo, Xuanghe va Ko'k daryo, Yangzijiang o'ttirisidan Chinning eng munbat va yeshillik bo'lgan o'lkasini egallab yerlashdi. Lob o'lkasidan chiqqan ikki tarmoq qafiladan biri sharqi janub tarafga qarab yo'lga chiqib, Ko'k daryosining bosh tarafiga, hozirgi Sichuan va Yunnan o'lkalarida yerlashdi. Chinning bu joylardagi insonlari texnicha tamoman vahshiy edi. Türk ko'chmanlar bularni joylaridan haydab chiqardi. Ular tog' va cho'l bayovonlarga qochib berib, shu yerda tugishib ketdi. Bu karvonning ikkinchi qarmaqi janubga qarab mengib, Ko'kko'l, Ko'ktura,
hozirgi Qinxay atrofiga berib, u yerdami uzun turolmay 3 tarmoqqa bo'linib, biri Sichuanga, biri Hindichinga, yana biri Hindistonga berib yerlashdi. Tirim vodisidan, ya'ni Tarim vodisidan bugungi 6 shahar o'lkasining o'ttir qismida qurg'oqchilik ofatiga uchrab qurib ketgan Taklamakan qismidan yo'lga chiqqan ko'chmanlar orqa-orqadan G'arbiy Tibet, Ladakh va Pamir yo'llari bilan minib Hindistonga to'plandi. Bular Hindistonning eng munbat yeri bo'lgan Sind, Ganga va Birahma, Putra daryolari vodisiga yerlashib, yerlik xalqlarni janubga surib, o'ziga bo'ysundirib, bu joylardaovat shahar va o'lkalar bino qildi. Bu tafsilotlar zamonimizda Sind daryosi bo'yidagi Harafa, ya'ni Harappa va Mohenjo-daro shahar xarobiylarining arxeologik qazib tekshirilishi jarayonida topilgan materiallardan isbotlandi. Milodiydan ilgari 2500-yillari Tarultay, ya'ni Tarbag'atay va Eli rayonlaridan yo'lga chiqqan karvonlar Udul g'arbga minib, Oral tog'larini oshgandan keyin 4 qo'lga ayrilib, butun Shimoliy Yevropa, Fransiya, Angliya va Irlandiyagacha ishg'ol qildi. Tog' o'nkurlarida va daraxt kamallarida texchi ibtidoiy davri hayoti yashayotgan yerlik xalqlarni o'ziga bo'ysundirdi. Qora Ertish vodisidan, ya'ni hozirgi Oltay viloyatidan bir qafila shimolga qarab yo'lga chiqib, Sibiriyani egallab, Shimoliy Muz dengizigacha taraldi. Bu karvon bo'lsa, milodiy 4-asrda Sharq Turkiston xalq davlatlaridan mag'lub bo'lib, shimolga ko'chishga majbur bo'lgan Siyampi Tatar turklari bo'lib, bularning markazi Qora Ertish va Tanu Ula tog'lari edi. Sharq Turkistondan ko'chgan turklarning umumiy ko'chish ahvoli yuqorida qisqacha bayon qilindi. Buningdan Sharq Turkistondan ko'chganlarning hammadan ko'p bo'lib, egallagan yerlarining muhim joylar ekanligini ko'rgili bo'ladi. Turk ona yurtining boshqa yerlaridan ko'chganlarning tafsiliy ahvoli kitobimizning izohatlar qismi 2-tomda bayon qilindi. Xulos qilib aytganda, dunyoning boshqa joylari texi madaniyatdan xabarsiz, qorong'ulik bir davr ichida yashamoqda edi. Turk qavmlari ilm va madaniyat ne'matlariga erishib, Xudovandi Karimning uningga ato qilgan boshqa joylardagi bandalarini ilm va madaniyat ne'matlariga ega qilish va yer yuzini obod qilishdek ulug' bir vazifani amalga oshirgan. Chunki turklar borgan joylarga o'zining ilm, san'at va madaniyatlarini elib bordi va yerlik xalqqa o'rgatdi. U yerni o'z ona yurtidek obod qildi. Buyuk shaharlar bino qildi. 4-fasl ko'chish davridan keyingi turk ona yurti. Ko'ch davrida bo'lsin yoki ko'chdan keyingi chog'larda bo'lsin, mayli turk ona yurtida yoki turklar ko'chib berib obod qilgan yurtlarda bo'lsin, turklar yuksak madaniyatga ega birer xonliq, ya'ni har xil nom bilan bir idora birliklarini qurib chiqdi. Masalan, Sharq Turkistonda Tarim vodisi bo'ylarida hozirgi 6 shahar Turpan rayoni, Issiqko'l atrofi, Yettisuv, Eli vodisi, hozirgi Shimoliy Mo'g'ulistonda Selinga va Orxun daryo bo'ylari, hozirgi G'arbiy Gansu deb atalgan Qari daryo bo'ylari va Chu daryo bo'yidagi qadimgi zamonlarda Arg'u deb atalgan yurtlarda va G'arbiy Turkistonda Sir daryosi, Inji daryosi havzasi, O'guz, Amu daryo havzasi va Sug'ud, Zarabshan daryo havzasi qatorliq joylarda o'xshamagan davrlarda g'oyat ustun madaniyatlik yurtlar barpo qildi. Sharq Turkistondagi yuqorida aytilgan bu yurtlarning hammasi suv bo'ylariga joylashganlikdan, bu yurtlar bir-biridan orasidagi keng ketgan qum cho'llari va egiz tog'lar fasli bo'lishi orqali ayrilib, farqli ismlar bilan atalgan. Xalqlarimo shu yer ismlari bilan atalgan. Masalan, Xotanning asli ismi Udun bo'lib, Xotanliklarimo Udun deb atalgan. Qashqar xalqi Qashg'ir deb atalgan. Ba'zi olimlar Irondagi Qojar degan turklarning asli shu Qashqar turklari bo'lsa kerak deb qaraydi. Kucha deganmi shu joydagi yerlik xalqning ismi ekanligi rivoyat qilindi. Oqsuv o'lkasining koni ismi 3 edi. Yaqinqi zamonlargacha bu ism bor edi. Rivoyatlarga qaraganda bu o'lkada 3 qabila yashaydi ekan.
ve bular bir hakimiyet astida bo'lganliklari uchun üç deb atilib, xalqimu üç deyildikan. Künsir taraqqiy qilib, ilm-fan, san'at va madaniyat sohasida yuksalgan bu o'lkalarning har biri o'z oldiga bir mustaqil idora ostida bo'lib, raisi xon deb atalgan. Xonning qo'l ostidagi hukmdor bek deb atalgan. Bularning idoriy tashkil tuzumi yasoq yoki tuzut, qonun tuzum bilan boshqarilganligi haqida ko'plagan ma'lumotlar bor. Bir zamonlarda Sharq Turkistonning 6 shahar, Issiqko'l va Chu daryo bo'yidan iborat g'arbiy qismida 10 mustaqil xonlik davlat bor edi. Qo'chu, Turpan, Eli, Emil, Tarutay, Tarbag'atay, Altay va Beshbaliqdan iborat sharqiy qismida bo'lsa 9 xonlik bo'lganligi rivoyat qilindi. Bu xonliklarning qachongacha davom qilganligi haqida aniq ma'lumot yo'q va bu davrdagi hodisalar to'g'risida ishonchli materiallar yo'q. Bu xonliklar ichida davomli ichki urushlar yuz berib turgandan boshqa tashqaridan keladigan tajovuz xavfi har doim mavjud edi. Bu sababdan xonliklar birlashib buyuk bir davlat tashkiloti ostiga kirdi. Buni tövanda bayon qilamiz. Qadimgi turklarda yeziq. Qadimgi turklarda yeziq ko'ch davridan ilgari bor edi. Yeziq putuk deb atiladi. Yeziqning shakli qadimgi Misr yeziqi hieroglif, ya'ni hieroglifga o'xshab ketadigan rasm va shakllardan iborat edi. Fırat va Dicle daryolari bo'yiga ko'chgan Sumer va Akkad turklari bu joylarda o'zlarining yeziqini umumlashtirgan. Fırat va Dicle daryolari bo'yiga ko'chgan Sumer va Akkad turklari bu joylarda o'zlarining yeziqini umumlashtirgan. Kitobimizda bu yeziqlar haqida tafsiliy to'xtalmaymiz. Tafsiliy ma'lumot uchun munosabatlik asarlarga qarang. Bu yerda ko'ch davri va uningdan keyingi asrda turklar orasida umumlashgan yeziqni bayon qilamiz. Ko'kturk davlati davriga oid Orxun va Yansay daryo bo'ylaridan tepilgan mangu toshlarida bu xil yeziqlar ko'p uchraganlikdan tarix olimlari bu yeziqlarga Ko'kturk elifbasi va yoki Orxun Yansay yeziqi deb nom bergan. Men bularni qadimgi turk elifbasi deb atash munosib deb hisoblayman. Chunki bu elifba bilan yozilgan asarlar boshqa butun turk yurtlarida o'tirg'a chiqmoqda. Bu elifba 38 ishorat, ya'ni harfdan iborat bo'lib, bulardan 4 so'ziq tovush, qolg'ini o'zik tovush harfidir. Yozganda o'ngdan so'lga yoki yuqoridan tövanga qilib yoziladi. Qadimgi turklarda bulardan boshqa bir qancha xil yeziq shakllari bor bo'lib, bular bir qabila ve bir yurt ahalisi bilan cheklik edi. Bütün Türk aymoqlari ichida umumyuzlik qo'llanib kelgan elifba tövanda biz ko'rsatgan elifba edi. Hatto shu zamonlarda Yevropada hukm surgan turklarmi bu yeziqni qo'llangan. Keyinchi alohida elifba ishlatishga boshlagan. Uyg'urlar tomlarga, obidalar, ibodatxonlar, mazar toshlariga va boshqa tosh o'yma kitoblarda, yozma yodikorliklarda bu elifbani qo'llangan. Miladi 7-asrga kelganda bir qancha tarixiy sabablar bilan Orxun yeziqi amaldan qilib Uyg'ur elifbasi umumlashdi. Buning tafsilotini Uyg'urlar degan bobda bayon qilamiz. Tövanda bu kitobga agar qo'llaniladi kitob bo'lsa, qadimgi turk elifbasi degan bir batva bu yerda bu yerda 38 harflik qadimki Ko'kturk elifbasi yoki muallifning degandek qadimki turk elifbasi deb atagan bu elifbamizdagi harflar shu vaqtdagi yozilishi, o'qilishi shaklda berilgan. Inshaalloh kitobga qarab olsanglar bo'ldi. Ko'kturk xaqoni Bilgi xaqonning qerindishi Kultekinning qabri teshiga milodi 732-yili qo'yg'izgan Orxun mangu teshi Kültegin mangu teshi deb atiladi. Kültegin mangu teshidan 8 qurliq bir parcha bu yerda asli yeziqi bilan berilgan kitobda tuvanda o'qilishi tabg'ach bodun sabi suchik og'si yimshoq armish. Suchik sabin yimshoq og'in arab Iroq bodonug yog'utir armish.
yağuru konduqda kesire ayıq bilik anta öyür ermiş, ergü bilik kişik adgü alıp kişik yurtmaz ermiş. Bir kişi yanılsar, u guşi boluni bişu kine tagi qidmaz ermiş. Süçik sabina yimşaq ağsına artırıp, öküş türk bodun öltük. Mänisi tabğaç, yani Çin milletinin, Xitayning sözü tatlıq, ipək rəxləri yumşaq ikən. Tatlıq söz və yumşaq ipəkləri bilan aldab, yıraq bolğan milletlərini özüge yıqınlaşdırdı ikən. Yıqınlaşıb uğurlaşqandan keyin yaman düşənçi planlarını o vaqtda tarqatqıla başlaydı ikən. Yaxşı alim kişilərini və yaxşı batur kişilərini alğa bastırmaydı ikən. Bir kişi özgürüş qılsa, onun xalqiga, milletiga, hatta büyüşükteki uruq avladıgıca rahim qılmaydı ikən. Tatlıq sözüge, yumşaq ipəkləriga aldınıb, köplügen Türk milleti öldü. Bu mänisi, oylap bakaydı, neme degen çunqur bir hikmet üstüge yazılgan, kültegen məngü teşi. Köktürk Hakanı, Bilge Hakan'nın bizlerge kaldırgan əsildeki, yani acayip bir nasihati de. Xitayninki oylap bakaylı müşahede, insan oylamay turanmaydı. Muşu abidi de Xitayning bütün bu hazırgı kağıcı qançılık aldamcı bir millet ikellikini uçuq görüp alayımız demine. Şu məngü taşlarda yazılgan bu nasihat bugün gündeki Xitayga mı, 21. asırdaki bu Xitayga mı oxşaş, xuddi qilib qo'yib taraqqati tushgandeklam, bütün mijoz xulqi hazırgı kağıcı o'zgarmaklik Xitayning. O'ylab boqayli. Biz bunu yaşadık. Tariximizdan buyon yashayotimiz. Qanchalik yilgar ekanligi Xitoyninki. Demak, shu vaqtdan boshlab, milodi 732-yili qo'yg'izgan bu Orxun Məngü teshig'i o'ydirilgan shaklda bizlarga qoldirilgan bu nasihat. O'ylab boqayli. Xitoy bir g'irich, bir zarli miqdor o'zgargani yo'qda. O'xshash shu yerda ifodalangan barliq narsa bugun shu o'xshash. Demak, bu nasihatlar inson agar tarixdan ibrat elish degan bir so'z, buni qabul qilgan bo'lsaqdiq, ibrat olgan bo'lsaqdiq, balkim takror tariximizdagi bunchavala ochiq kechirmishlarni boshdan kechirmas bo'lg'aydiq. Qadrli qarindoshlar, shunda qilib vaqt e'tibori bilan Tarix nazar programmamizning 6-soni mush yerda oyoqlashdi. İnşallah Rabbim ömür bersa oldimizdagi sonda qadimki turklarda davlat tashkiloti va huquq degan bobdan boshlab huzuringizga sunishni davom qilamiz. Ijobatli duolaringizda bizlar uchun ham duo qilishni unutmaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.